Assalomu alaykum. Chorog' House muxlislari, Odil aka, assalomu alaykum. Tanjon isomi, xonadonlaringiz tinchmi akajonim? Hoji dodalarim, hammalarni mana bunaqa mollar bilan bir siylab, mazza qilinglar deb, tomosha qilinglar deb chiqarib yuborish. Anjonga sotildi ikkalasi jupiga. Bunisi 34 million, bunisi 30 Toshni esimda yo'q. Yo 6 yo 5. Xudo xolasa, mana bunisi bitta tuqma. Ikkalasi ham bittadan tug'ilgan. Mana bunisi to'q bo'g'oz, mana bunisi sog'i. Simentalli haqiqiylari, tozalaridan. Joning sog' bo'lsin. Buyursin akalarim. Bu ikkinchi marta mol olishligi. Xudo xolasa. Menimcha yaxshi chiqyapti, kelishyapti, xudo xolasa. Odil aka, zo'ri Toyir Zoir akalarimni bo'ladi deyman har doim. Mana aka mollar. Dodalaridan. Mamuni bolasi buqacha tug'gan, 30 litr suti bor. Mamunisi bo'g'oz, xudo xolasi bir 15 kunlisi bor. Endi yukiga keladigan bo'lsak, lob qilib, mamincha unaqa bunaqa masu, joyvesi shu 800 sal oshiqroq 800 nari bersa atrofida. Juda katta ham emas, kichkina ham emas. O'zimizga o'xshagan yerga yaqin yapaloqlaridan. Molli zo'ri bilasizlar endi mana sho'riligini. Joningizga sog' bo'lsin. Kimga semental, shved zo'rlardan kerak bo'lsa kelaveringlar. Eshigimiz ochiq. Xudo xolasa bolasini olinglar bu chekka. Kimga zo'ri kerak bo'lsa kelaverasizlar. Nomerlarni chiqarib qo'yamiz. Xudo xolasa obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lishni unutmanglar. Bugundan keyin xudo xolasa bir chiroyli obzor qilib yaxshi mollarimiz bor, ko'rsatib berishga harakat qilamiz bir. Ertaga inshaalloh odilagan vaqtlari bo'lsa. O'zim kelib qoldim, o'shancha video qiling. Bunaqa mollarni tomosha qilib mazza qilishsin hoji dodalarim deb o'zim keldim. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar. Odil aka, nomeradini siz akam, joningiz sog' bo'lsin. Hamdaqa buqacha bolasi. Hajjoni bor. Mana. Mashalloh. Sog' bo'linglar.